Salom, bolalar. Kattalaring kim? Xo'sh, xizmat. Man sanlarni tushunmadim. Что за беспредел? Og'aynimni uyiga ega bo'lyapsanlar. Nima, hech kim yo'q deb o'yladilaringmi? Menga qaragin. Mana og'ayning oldin qarzini joyiga qo'yib qo'ysin. Keyin uyini oladi. Нихуя себе. San mani tushunmayapsan, по-моему, ha? Qarzini kerak bo'lganda qo'yadi. San давай kaliti cho'z. Cho'zmasamchi? Блять. O, тварь! Agar adamga bu narsa bo'lsa, man seni вообще tirik qo'ymayman. Tushundingmi? Yana bir marta mani o'g'limga qo'l tekkizib ko'rlaringchi. Man bilan o'ynashmalaring, сука.